Diqqat, shoshilinch xabar. 4 ta aeroport vaqtincha yopildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ustiga like bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, vodiydagi 4 ta aeroport qalin tuman sababli vaqtincha o'z faoliyatini to'xtatdi. Andijon, Namangan, Farg'ona va Urganch aeroportlarida noqulay ob-havo sharoiti tufayli samolyotlarni qabul qilish va uchirish bo'yicha cheklovlar joriy qilindi.